Juda ham ko'pchilik qaysi tug'ruqxonada tuqqanim va bu necha pulga tushgani haqida so'radi. Kelinglar, sizlar bilan birgalikda buni hisoblab chiqamiz. Biz Vodilga роддом ketayotgan joyimizda Andijondagi Smile Baby klinikasidan bizga aloqaga chiqishdi va vaziyatni xo'jayinim tushuntirgandan keyin tezda bizni klinikaga yetib kelinglar deyishdi. Ishonasizlarmi, o'rtoqlar, bu yoqga роддом sumka yig'masdan ham bemalol kelsalar ham bo'ladi, chunki hamma yoq o'zlaridan ekan. Hamda tabiiy tug'ruq bo'lganligi sababli sizlarga tabiiy tug'ruq narxini aytaman: 2 million 980 ming so'm. Ona uchun tug'ruq xalati, тапочка, tug'ruq paytidagi issiq novotli choylar, mevali sharbatlar kirsa, chaqaloq uchun bir blok pampers, bir blok влажный салфетка, chaqaloq uchun kiyimchalar, одеяло, plyonka, tug'ilganlik haqida ma'lumotnoma, undan tashqari ikki martalik emlash ham shu pulni ichida. Endi palatalarga o'tadigan bo'lsak, bu klinikada 68 ta bir kishilik palata bor. Shundan 64 tasi lyuks, 4 tasi VIP palata, undan tashqari 5 ta родзал, 2 ta операционный bor. Bir vaqtda o'zida 7 ta tug'ruqni amalga oshirsa bo'ladi. Bir kunda 23 tadan 24 tagacha tug'ruq qabul qilishadi. Lyuks palata bir kuniga 380 ming. Bu pulni ichiga to'rt mahal issiq ovqat, sizni yoningizda qarab yotadigan odam uchun bepul joy, konditsioner, холодильник, televizor, Wi-Fi, Tefal, choylar, undan tashqari dush, санузел i bor, xalati bor ichida, sochiqlari bor, hamma hamma sharoiti bor. Undan tashqari doimiy tibbiy nazorat ham bepul. VIP palata bir kuniga 480 ming so'm. VIP palatani lyuks palatadan farqi: VIP palatada 5 mahal issiq ovqat beriladi va lyuks xonaga nisbatan kengroq bo'ladi. Hamshira va vrachlar shunaqa xushmuomala, xuddi sanatoriyada yotgandek bo'lasiz. Kamiga sizga o'zlarini nomidan sovg'a ham berishadi. Eng zo'rini aytaymi, klinikada o'g'il tug'ilsa ko'k chiroqlar, qiz tug'ilsa pushti chiroqlar yonadi. Xohlasangiz, farzandingizni роддом dan chiqqunizcha o'zlari qarab berishadi. Endi hisoblaymiz: bitta tabiiy tug'ruq 2 million 980 ming, lyuks palata 3 kunligi 380 mingdan 1 million 140 ming va ona bolani holatiga qarab 500 mingdan 1 milliongacha dori darmonlar. Jami 4 million 620 ming. Manimcha, bu zo'r summa bo'lsa kerak, chunki oddiy роддом da tug'sangiz ham qistir qistirlar, dori darmonlar, suyunchilar bilan xuddi shu pul ketib qoladi. Agarda siz Smile Baby profiliga obuna bo'lib klinikaga boradigan bo'lsangiz, tibbiy ko'riklar arzonroq bo'ladi. Qo'shimchasiga sizga klinika tomonidan sovg'a beriladi.